O'zbekistonda bu yilgi paxta mavsumida ilk bor qariyb 1700 ta terish mashinasi qatnashishi kutilmoqda. Surxondaryo viloyatining Boysun tumanidagi konda yana avariya sodir bo'ldi. Afsuski, qurbonlar ham bor. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi majlisida eshak iste'mol go'shti olinadigan hayvonlar qatoriga qo'shilgani keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Qonunchilik palatasi spikeri o'rinbosari esa bu bo'yicha bayonot berdi. Assalomu alaykum. Mamlakatimiz hayotiga oid eng so'nggi xabarlar bilan Daryo tafsiloti orqali tanishtirishda davom etamiz. Studiyada Jahongir Murtazoyev. Xabaringiz bor, Surxondaryoning Boysunida sodir bo'lgan falokat bartaraf etilgani, kondagi quduq og'zi germetikalanib, yopilgani xabar berilgan edi. Ma'lum qilinishicha, konda kecha 17-sentyabr kuni yana avariya kuzatilgan. Afsuski, qurbonlar ham bor. Bu haqda bugun Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida Bosh prokuratura boshqarmasi boshlig'i O'ktam O'tayev ma'lum qildi. Haqiqatdan kecha siz aytgan o'sha holat bo'yicha, noxush holat bo'yicha ikki nafar shaxs o'lganligi holati bo'yicha voqea joyiga viloyat prokurori shaxsan o'zlari chiqqan, tuman prokuraturasi hamda tegishli mutaxassislar ishtirokida. Bu holat hozir tergov oldi tekshiruv harakatlari amalga oshirilyapti. Natijasi bo'yicha albatta ommaviy axborot vositalariga ma'lumot beriladi. Bu texnogen holat bo'lganligi uchun ham albatta mutaxassislarni xulosasiga asoslangan holatda qonuniy qaror qabul qilinadi. O'lim holati bo'lgan, ikki nafar shaxs o'lganligi to'g'risidagi holat bor. Hozir tanyana tan jarohati olgan holatlar bor. Hozir tergov oldi tekshiruv harakatlari o'tkazilgan, natijasi bo'yicha sizlarga ma'lumot beriladi. Ekologiya vaziri o'rinbosari Jusubbek Kasibbekov 17-sentyabrda Boysundagi M25 konida yana gaz sizib chiqishi kuzatilayotganini aytdi. Mas'ul vakil bu borada o'rganish ishlari olib borilayotganini, atrof muhitga qancha zarar yetkazilgani hisoblanishini ma'lum qildi. U bo'yicha ham zarur shu nima deydi, loyiha hujjatlari asosida yoki boya bevosita o'lchash natijasida unaqa ishlarni bizlar olib boryapmiz, hisob kitoblarimizni olib boryapmiz. U mana shu nima oxiriga yetgach, oxirida shu hisob kitoblarimiz o'rnatilgan tartibda taqdim etiladi. Avvalroq Favqulodda vaziyatlar vazirligi mas'ul xodimi Boysunda ommaviy zaharlanishlar yo'qligini aytgan edi. Kechagi dasturimizda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari tomonidan hayvonlarni identifikatsiya qilish, ro'yxatga olish va kuzatish to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda qabul qilingani to'g'risida xabar bergan edik. Taqdimotda eshak iste'mol go'shti olinadigan hayvonlar qatoriga qo'shilgani keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Qonunchilik palatasi spikeri o'rinbosari Odiljon Tojiyevning ma'lum qilishicha, qonun loyihasida eshak go'shti iste'mol uchun ishlatiladigan go'sht toifasiga kiritish nazarda tutilmagan. Loyihada jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan saqlanadigan va o'chitiladigan uy hayvonlari: qoramol, qo'y, echki, cho'chqa, ot, eshak, tuya, it, mushukni identifikatsiya qilishni nazarda tutilgan. Loyiha qonun tashabbuskorlari tomonidan qabul qilinib, birinchi o'qishda ma'qullangan taqdirda ikkinchi o'qishga tayyorlash jarayonida olib tashlanishi qayd etilgan. Qonun loyihasida eshak go'shtini iste'mol uchun ishlatiladigan go'sht toifasiga kiritish nazarda tutilmagan. Umuman bu qonun go'sht iste'moli haqida emas, balki hayvonlarni identifikatsiya qilish, ro'yxatga olish, kuzatish munosabatlarini tartibga soladi. Matbuot xabarnomasidagi tahririy xato tufayli tushunmovchilik kelib chiqqan deb yozadi Odiljon Tojiyev. Tojiyevning ma'lum qilishicha, qonun loyihasini Qonunchilik palatasining qo'mitasida, siyosiy partiyalar fraksiyasida va yalpi majlisda ko'rib chiqish jarayonida deputatlar tomonidan eshak, it va mushukning identifikatsiya qilish asosligi bo'yicha e'tirozlar bildirilgan. Bu yil O'zbekistonda paxta mavsumiga ilk bor qariyb 1700 ta terish mashinasi qatnashishi kutilmoqda. Qayd etilishicha, joriy yil paxta yig'im terish ishlarida respublika bo'yicha jami 1690 dona maxsus texnika jalb etiladi. Shundan 609 dona 2024-yilda yangi lizing asosida xarid qilinadigan paxta terish mashinalari qatnashishi kutilmoqda.
paxta terish mashinalarining 1423 donasi yoki 84% yuqori unumli texnikalar hisoblanadi. Ayniqsa paxta maydoni mashina terimi uchun agrotexnik talablar darajasida to'g'ri tayyorlangan bo'lsa, ushbu yangi avlod paxta terish mashinalarining har biri ish unumdorligi kuniga 50 tonnagacha bo'lib, 800 ming nafar terimchi o'rnini bosa oladi. Bu yil ilk bor imtiyozli lizing shartlari asosida 600 dan ortiq yuqori unumli paxta terish mashinalarini joylardagi fermer xo'jaliklari va klasterlarga yetkazib berish kutilmoqda. Mavsumda qatnashadigan mashinalarning asosiy qismi quyidagi hududlarga to'g'ri kelmoqda. Jumladan 2024-yilda paxta hosili Jizzaxda 406 dona, Qashqadaryoda 281 dona, Sirdaryoda 201 dona, Toshkentda 184 dona va Namanganda 108 dona yuqori unumli paxta terish mashinalari orqali terib olinadi. Hukumat qaroriga ko'ra 2024-yil hosil yig'im terim davrida jahon bozoridagi paxta tolasining shakllangan futures kotirovkalari bo'yicha paxta xomashyosining boshlang'ich futures narxlari 1 tonnasi uchun 6 million 800 ming so'm atrofida shakllanayotgani ko'rsatib o'tilgan. Shu yilda barcha hududlarda paxta terish mashinalari tomonidan terilgan har 1 tonna paxta xomashyosi yig'ib terib olish xizmati bahosining 20% biroq 250 ming so'mdan oshmagan qismi qoplab beriladi. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova Rossiyada Hamdo'stlik yulduzlari mukofoti bilan taqdirlandi. Bu haqda TASS nashri xabar berdi. Qayd etilishicha 17-19 sentyabr kunlari Rossiya Federatsiyasining Ufa shahrida Mustaqil davlatlar hamdo'stligi ijodiy va ilmiy ziyolilarining 16-chi forumi bo'lib o'tmoqda. Unda Yulduz Usmonova bilan birga ozarbayjonlik musiqachi Sakit Samedov, qozog'istonlik aktyor Tungushbay Jamanqulov ham madaniyat va san'atga qo'shgan ulkan hissasi uchun nominatsiya bo'yicha mukofot bilan taqdirlandi. Mazkur mukofot 2009-yilda ta'sis etilgan bo'lib, har yili Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari vakillariga alohida davlat va umuman hamdo'stlikni rivojlantirishga qo'shgan hissasi uchun beriladi. Sovrin hajmi 2 million rublni tashkil etadi. Bu yil unga 7 davlatdan 11 ta nomzod ariza topshirgan. Qamchiq dovonida portlatish ishlari amalga oshirilish sababli harakat vaqtincha cheklanadi. Bu haqda yo'l harakat xavfsizligi xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Qamchiq dovoni hududidan o'tuvchi A373 avtomobil yo'lining 256 va 258-kilometrlar oralig'ida tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish maqsadida burg'ulash va portlash ishlari amalga oshirilish munosabati bilan bugun 18 sentyabr kun soat 10:00 dan boshlab hududda avtotransport vositalari harakati vaqtincha cheklanadi. Shuningdek, Favqulodda vaziyatlar vazirligi dovon qayta ochilishi bo'yicha qo'shimcha ma'lumot taqdim etilishini ma'lum qildi. Bundan avval Qamchiq dovonida yuk mashinasi tormozi ishlamay qolishi oqibatida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida 2 kishi halok bo'lgani haqida xabar berilgandi. 19 sentyabr kuni yurtimiz bo'ylab qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. O'zgidromet ertaga payshanba kuni kuzatiladigan ob-havo to'g'risida ma'lumot berdi. Unga ko'ra aksar hududlarda havo biroz bulutli bo'ladi, kechasi va ertalab ba'zi joylarda biroz qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Respublikaning tog'li hududlarida qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi, baland tog'larda yog'ingarchilik kuchli bo'lishi kutilmoqda. Harorat kechasi 12-17 daraja, kunduzi 26-31 daraja atrofida bo'lishi prognoz qilinmoqda. Eng xolis va tezkor yangiliklarni Daryo tafsiloti orqali kuzatishda davom eting. Xayr-salomat bo'ling.